close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on Assalomu alaykum hammaga. Bugun Lada Vesta Sport avtomobilini tonlab o'rganib chiqamiz. Qanunda boshladik. Ushbu mashina motori 1.8 145 ot kuchiga ega mashina. Haqiqiy sportivni Ladani sportivni versiyasi mana shu. Oldidan keladigan bo'lsak, oldi setkalari radiator uchun, havo kirish uchun radiator ochilgan, setkalar ochilgan. Mana bu oldiga e'tibor qilinglar. Mana bu nikel, seri rang. Bu Ladani o'zining dizayni. Mana bu boshqa Vestani boshqa nimalariga, boshqa versiyalaridan ajratish uchun mana qizil qo'yilgan. Yana mana, yana bitta shunaqa. Tumanka. Xo'p, mana faralarga ham o'zgacha qilingan farani, mana Lada yozuvi bor, mana bu yerda tepada ko'rinyaptimi? Bu yerda mashina o'tilgan payt har doim yonib yuradigan, kunduz ham yonib turadigan chirog'i. Bu pavorotchik, bu blizhni va dalni svetlari shu yerda yonadi. Kapotga hasan berilgan mana. Bu tarafta shamol haydash, shamolni kesib o'tish uchun. Xo'p, balon. 17 lik diska balon qo'yilgan. Diskani ikki xil rangda bo'lib, mashinada ancha ochgan. Mana yonboshlarini ham xuddi boyaga aytgan stil. Mana o'zini fasoni. Ko'rganda ham mana shu fason orqali ancha boshqa mashinalardan ajralib turadi. Mana bu asoni esa kelib orqa fara bilan ulanib ketgan. Ulangan va yana bir narsa qarang. Uyqoshlikda. Mana kelib yana orqa stopga o'sha fason bilan to'xtatgan. Bu pastki tarafi orqada bu datchiklar bor orqada. Mana 4 ta. Bular shunchaki vid uchun setkalar qilingan. Yana qizil liniya tortilgan orqada. Orqa stop tormozni bosganda yonadi. Mana tepada ham bor bitta. Xo'p, ikkita gulishtun. Bitta va ikkinchisi va mana mashin tortish uchun ancha mustahkam o'sha ip bo'ylab misol tortib ketish uchun maxsus qilingan. Chevroletlarda ko'rmaysizlar bunaqa narsani. Xo'p. Zavodskoy qanotlar orqa bagajida. Lada yozuvi va Vesta Sport. Orqada kamerasi zadni uchun. Ko'ramiz. Kapot anchagina keng. Mana bemalol yotqizish mumkin orqasi denalarda ham. Endi zapaskani ko'ramiz. Xo'p. Zapaska balon joyida mana o'zining kulichlari. Mana bu yerda dam kiratlar turish kerak edi, bunda yo'q ekan. Olishgan bo'lishi mumkin, lekin bo'ladi.
Orqani yopamiz. Va orqadan ko'rinishi. Bu taraf ham xuddi shunday, yonboshlar. Benzin. Benzin baki. Antenna. Va ichiga kiramiz endi. Xo'p. Bakovoy oynasi. Mana. Qani boshlaymiz. Eshikning ichki tarafi. Plastmassa, mana bu koja. Mana bu tarafi xuddi Nexia 2 larga o'xshab qilingan. Mana oynani tushirib o'chiradigan. Mana bu bilan bosib qo'ysa blokirovka bo'ladi. Mana bu bakovoy oynalarni mana. Bunday qilsak o'ng bakovoy oynalarni legirovka qiladi bu bilan, kinopkalar bilan. Bu tarafga qilsak chap oynalarni. O'rtaga qilamiz, turadi shunday. Yana nima bor? Mana liniya tortilgan. Qilinganda mana eshikni ochadigani bilan bir xil uy qo'shib yuborilgan. Pastda kolonka bor. Mashinani kolonkasi. Endi ichiga qaraymiz. Ichiga sidenalar. Sportivni sidena qilingan. Material bu tarafi kojada bu havo o'tkazadigan mato qilingan bayoqlar. Mana bu tarafi ham koja. Sidenalar har xil legirovkalar bo'ladi. Qiziydi ham kerak bo'lsa. Endi ichiga o'tiramiz. Bismillah. İçki taraf, içki tamam. Klaslar özelliği numaralarını törtteyken. Kendisine yaşlagende, içki yaşlagende şahdan şamal geladı. Rol, görünüşü. Bana şu rol menge cüda yoktu. Karen, bana bunu audio koşuqda kurtarıp suramız. Telefon ulap koysak telefonu kurtarırlardı, telefonda uçuradı. Mana bu kinopka rolni qizdirish uchun rol mana shu rol qiziydi. Bu ovozni bezov qiladi, magnitofonni. Va bunda mana bu sistemasi zo'r ekan. Siz masalan mashina haydab ketyapsiz, uzoq danlarga ketyapsiz-da, 70 da yurishingiz kerak. 70 ga chiqarib olasiz tezlikda va mana shu tugmani bosib qo'yasiz. Va gazdan oyog'ingizni olasiz. O'zi bir xil 70 da ketaveradi. Agar tezlashmoqchi bo'lsangiz, mana plus bilan ko'taraverasiz. Ko'tariladi, minusni bossangiz, tezlik pasayadi. O'sha payt agar gazni bosaversangiz yoki tormozni bosaversangiz, o'sha bu rejim buziladi, rejimdan chiqadi avtomatikski. Keyin mana bu rejimimiz o'r ekan. Masalan, 70 dan oshmasligingiz kerak. 70 ga chiqdi, bosib qo'yasiz, blokirovka bo'ldi. Qancha gazni bosmang, o'sha 70 dan ko'tarilmaydi mashinaning tezligi. Tushsa tushadi, misol tushirsangiz, lekin ko'tarilmaydi. Blokirovka qilib qo'yadi. Va mashinada taxometr, spidometr va kurs benzin va suvlarni ko'rsatib turadigan datchik. Juda chiroyli qilingan dizayni, mana yonboshdan ham chiroyli ko'rinadi. Yongan holatida. Ichiramiz. Endi mana bu yerda gitaralar, fara svetlarni nazorat qiladi bemalol. Legirovka bu bunisi bu gitara o'sha yomg'irda, yomg'ir yoqqanda o'ynatishlarda legirovka qilish uchun. Yana bir funksiyasi bor bu mashinada, mana bu mana shu yerda joylashgan. Laboyga suv tushganda yomg'irda o'zi avtomatikki sezib, o'zi o'ynatishda o'zi ishlatadi mashina avtomatikki. Xo'p, monitor. Bu monitor nima ish qiladi? Fleshka tiqasiz, qo'shiq eshitasiz, klip ko'rasiz. Bir. Ikkinchi vazifasi kartasi bor ichida, kartalar, navigator bor. Shu orqali bemalol qayerda turganingizni, mashina qayerda turganini ko'rib ketaverasiz. Keyin
zadniga yurgan paytingiz orqadagi kamera orqali mana shu yerdan ko'rinadi, orqaga qarab yuraverasiz. Bu avariyani kinopga. Mana bu mashinada bir shu mashinada quflab qo'yadigan tugmacha. Mana bu funksiyasi ham zo'r. Agar siz sirpanchiq loy bo'lishi mumkin yo'q, qor, muz yo'llarida yurganingizda mana shu tugmani bosib qo'yasiz, funksiyasini yoqib qo'yasiz. Bu mashin o'zi avtomatikki o'sha sirpanchiq yo'llarga moslashib yuradi bu oyna isitgich. Far bo'lib qolgan payt eritaveradi istab. Va bu mashinda mana bu funksiyasi ham bor. Avtomatikki mashinning ichidagi haroratni bir xil qilib salonda ichidagi haroratni bir xil qilib turadigan rejimi bor. Xo'sh, bu rushnoy karobka mexanika 5 denani isitadi bemalol. Orqasi denalarda ham iloji bo'lsa kerak isitadigan. Xo'p, stakan qo'ygich pastavka. Mana bu yerda bar joylashgan. Mana uzun qulay qilgan, mana bu tirsagida qo'yishga ancha qulay. Bar torpedalar plasmas qattiq plasmasdan ishlangan. Bartachok. Mana buni ham zo'r qulaylik tarafi bor ekan bu bartachokda. Bu konditsioner ham bu yoqqa ham yo'naltirilar ekan. Agar konditsionerni yoqib qo'yasiz yozda ichiga marojni bo'lishi mumkin, nimadir erib ketadigan narsani sob yopib qo'yasiz. Ichkari xuddi xaladelnikda yaxta bo'lib ketadi. Ichkaridagi qo'ygan narsangiz ham yaxtakini bo'lib turadi. Xo'p, endi orqaga o'tamiz. Xo'p. Yana bir narsani aytmagan ekanman, ikkita eshik doirasi mana qora qilingan. Ancha dizaynda ochib turibdi mashinada. Keyin mana bu ushlagichlar ham ancha qulay. Mana bu orqa eshikning ichki tarafi. Bu ham xuddi shunaqa dizayn qilingan. Plastmasla kojinni. Mana bu Nexia 3 ga o'xshab qilingan bu talonka. Keyin ichkarini ko'ramiz. Sidenalar bu ham shunday, bu taraf koja, bu yog'i material, o'sha havo o'tkazadi, odam terlab noqulay bo'lmaydi. Va remontlar joyida 3-3ta o'rindiqlik. Yana nimasi bor ekan bu yerda? Ha, bu sigaret qizdiradigan, yondiradigan. Orqada unaqa orqa o'rindiqda istadigan narsa yo'q ekan. Xo'p, mana bular bor. Joy normal, tiqilib qolmaydi. Va bu tarafdan ham o'tib ko'ramiz. Passajirni joyida nimalari bor ekan. Bu xuddi shunaqa. Bu yerda ma'lumotlar yozilgan. Bu mashinaning og'irligi 1 tonna 300 kilodan sal og'irroq ekan. Xo'p, yana nimalar bor? Bu oyna har doim nimaday? Salonda yoritgich chiroqlari 2 ta. Orqada, oldi tarafida. Endi motorni ko'ramiz. Mana motor qismiga ham yetib keldik. Motori 1.8lik. 145 ot kuchiga ega bu mashina. 9.5 soniyada 100 ga chiqish chiqaladi deyilgan. Kitobida yana uni haydab ko'rish kerak. Sport rejimidagi mashina bu. Xo'p, yana nimalari bor? Ancha kattagina motor ekan. 1.8. Endi so'rasam 1.6, 1.8 Lacetti'lardan ham o'tadi deb gapirishyapti, uni qo'yib ko'rish kerak. Agar ilojini qilsak, uni ham qilib ko'ramiz. Qaysi mashina bilan qo'yib ko'rgan yaxshi? Chevrolet'da. K5
komentariyada izoh yozib qoldirasizlar. Mana men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan mashina mana shu. Iloji boricha qo'ldan kelgancha harakat qildim to'liq ma'lumot berishga. Keyingi videolarni kuting.